Larga torkurende, şeytan aldam oka urende, yürek sağınç belen urarde, Rasulullah ne sağın gende, hadis dinle gende yokarde, kozumdan yaşlarım okarde, tunlarım uykusuz otarde, Rasulullah ne sağın gende, tunlarım uykusuz otarde. Rasulullah ne sog'inganda Makka yo Madinaga borsam yuragan yo'llardan men yursam qanida men yonimda ko'rsam Rasulullah ne sog'inganda Hoji onam bor Bini onam bor Avvalambor assalomu alaykum onajon. Ziyoratlaringiz qabul bo'lsin deb qolamiz. Ibodatlaringiz qabul bo'lsin. Bugun Iqro kitoblar do'koni jamoasi onajonimizni kutib olishga mana shunday xursandchiliklar bilan, mana shunday go'zal dekoratsiyalar bilan shaylanib turibmiz. Onajon, yana bir kere bugungi xursandchilik muborak bo'lsin deb qolamiz. Va mana shunday xayrli ishlarga qo'l urgan barcha farzandlaringizga, nishopalarimizga minnatdorchiligimizni, tashakkurimizni izhor etib qolamiz. Albatta, birinchi navbatda matlubobamizga, Yodgorjon akamiz, ularning turmush o'rtoqlari Gulnora yangamiz, Murojaat opamiz, shu bilan birgalikda sizni juda yaxshi ko'radigan ijtimoiy tarmoqlar orqali biz bilan bog'lanib, onajonimni juda ham bir ajoyib o'zgacha kutib olish kerak. Bu dunyoda mana yakka yagona do'stim, sirdoshim, dugonam ham onam bo'ladi deya ta'kidlab o'tgan sirdoshimiz Xolid oyini ham talablarga binoan mana shu farzandlaringizni e'tiborini qabul qilgaysiz. Bu dunyoda sovg'alar ichida eng zo'ri, eng chiroylisi e'tibordir. Yana chiroyli so'zlarimizni, tabriklarimizni davom ettirishdan oldin olijon farzandlaringiz, mana shu opalarimiz siz uchun tayyorlab qo'ygan chiroyli guldastalarga navbatni beramiz. Marhamat, onajonimizga atalgan chiroyli guldastalar, chiroyli sovg'alar.
cennet senin onayını ayağı ostede. Resul orada hadisler. Cennet soruyordu zor. Cennet kayır deliğini it yaptılar. Sen, cennet senin onayını ayağı ostede. Ahir bu sözün tekiğe yetersen, avvalo onayını razı etersen dediler. Onenge kıl, onenge kıl, onenge kıl, sonra otenge kıl dediler. Bemor bo'lsa gar uzoq, titroq bosar tanamni. Robbim vaqtimizga doimo jigarlarimiz salomat bo'lsin. Marhamat barcha jigarlarni olijonimiz bilan ko'rishgani tabrik izhor etgani taklif etib qolamiz. Ziyoratlarga yana bir bora qabul bo'lsa mehribon olijonimizga marhamat. Onam meni, mehribonim, jonim meni. Ona jonim, onam meni, mehribonim, jonim meni. Otamning ko'ngil ardog'i, jona jonim, onam meni. Otamning suyukli yori, jannat yo'sham, onam meni. Salomat bo'linglar deb qolamiz. Vaqtimizga doim birinchi mehribonimiz duo qo'yimiz olijonimiz salomat bo'lsinlar. Omon bo'lsinlar deb qolamiz. Olijon, biz farzandlar baxtiga, mana shu opalarimiz, mana shu akamiz baxtiga, keliningiz, nabirajonlar baxtiga salomat bo'lib, ularni duo qilishdan hech qachon charchamang deb qolamiz va bu dunyodagi bizni yakkayu yolg'iz boyligimiz mehribonimiz olijonimiz omon bo'lsinlar. Ko'zlarimni ko'p yo'qlamasdan alam bo'lmas so'zlarimda ham 365 kunim bayram olijonim omon bo'lsangiz. Yuragimga sanchilar tikan gunohlarim umrimdan ziyod ko'p yig'latdim bilib bilmasdan. Sen onamni yig'latma hayot. Odam kirgan bog'lar tabarruk, bag'ridagi chog'lar tabarruk, sochidagi oqlar tabarruk. Sen onamni yig'latma hayot. Har kun yo'lim intizor kutar, kelmasligim bilib zor kutar, mening bergan azobim yetar. Sen onamni yig'latma hayot. Mehribonim Munis xoksor, mehribonim Munis xoksor, sen onamni yig'latma hayot. Men bir kuysam onam ming kuydi, mendan orti bolangi deydi. Endi dardin olsam qaniydi. Sen onamni yig'latma hayot. Hech qachon olijonlarimiz ko'zlaridan qayg'u alam yoshlar oqmasin. Olijon, shu yig'lasangiz ham xursandchilikdan farzandlaringiz va berajonlarni xursandchiligini ko'rib sevinch yoshlari dumalashini tilakdoshimiz va onajon, sizni yana bir kere mana shunday baxtiyor lahzalar bilan tabriklab qolamiz va o'zining tabriklarini izhor etish uchun marhamat xonajonlarimizni ham taklif qilamiz. Ularning chiroyli so'zlari, tabriklarini eshitib qolamiz. Birinchi navbatda bu jonimizdan eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum, Zoya qana kelgan qizlarim, kelinlarim. Mana bugun Mazuroy Allohni dargohiga borib keldi. Ya ihsonlari Allohim dargohiga qabul qilsin. Balalarini boshiga sog' salomat qaytib keldi. Mana uylarida bugun mana shuncha og'aylari o'tirib mana yaxshigina kutib oldi. Mana bizlarni ham Alloh yetkirsin. Manzurajon, boshkini omon bo'lsin. Doim ballaringa bosh qosh bo'lib yurganing ko'rsang bo'ldi. Safarda yurgan balalaringiz ham sog'-salomatgina kelsin. Matluboya uylari ko'chib, mana shunday o'tirishlar qilib, hammamizni o'shirga mehmon qilishimizni so'raymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qilgan ehsonlaringizni Alloh dargohiga qabul qilsin. Faqat sog' bo'ling. Yurtimiz tinch bo'lsin. Hamma sog'-salomat bo'lsin. Söz bergan uchun rahmat Ozarjon. Ey rahmat sizga ham. Bugjon salomat bo'ling deb qolamiz. Chiroyli so'zlarni, tabriklarni maktabda shonajonimizdan tinglasak, kela qolasiz. Habiba xolamizni ham taklif qilamiz yonlarimizga. Marhamat. Assalomu alaykum. Shahovliga yig'ilgan qadrdonlar, opa-singillar, onajonlar, mana ukalarim, jiyanlarim. Shahovliga hamisha to'yxonalarga, yaxshi kunlarga kelinglar mana. Mana Manzura Zeynabni. Alloh ham ibodatlarini qabul qilgan bo'lsin. Nimaki orzu niyatlar bo'lsa, Alloh ham niyatlarga yetkizsin. Musofir yurtda yurgan farzandlari, hammamizni, og'a-inilarimizni Alloh ham o'z panohida asrasin. Hammasi sog'-salomat, yaxshi ishlab kelib, uylarda to'ylar qilsinlar, yaxshi kunlar qilsinlar. Nimaki niyatlaringiz bo'lsa, Alloh ham niyatlaringizga yetkazsin. Umringiz uzoq, rizqingiz farog' bo'lsin. Hojiona sog'-salomat bo'ling. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مدينة منورة مكة كعبة مانس ما شون ده جيانمنا ايوغلار وشيرگه يدد حاضر بزا كلم قنچالي قدسك خد كعبة نخش کرده بولامز ده اغير الله Allohim hammani o'shirga Allohni o'zi chaqirsin. Jiyanimni o'shirga Alloh chaqirdi. Baraka topsin balalari, yodgorjon baraka topsin. Qo'shganimni qo'sha qarsin. Xolbojon ham Allohim baraka topsin, baxtli bo'lsin. Matluba qizim ham Allohim farzandini huzurini ko'rsin, uy joylariga egalik qilsin. Munojat qizim Allohim bilan baraka topsin. Ballarini kamolini ko'rsin Allohim. Alloh hammamizga tavfiq bersin. Jiyanimni qilgan shu ibodati manfaatli, xayrli bo'lsin Allohim. Allohim ikki dunyosi obod bo'lsin. O'sha yerga borib qanchalik duo qildi, farzandlarini, og'aynilarini, yurtimizni, oilasini Allohim jamiki duolari ijobat bo'lsin Allohim. Alloh tavfiq bersin. Hammamizni Alloh o'zi to'g'ri yo'lga boshlasin. Bilib-bilmay qilgan gunohlarimizni Alloh mag'firat qilsin Allohim. Allohim Manzurajonni mana shunday Kabalaga bordi, yana Alloh chaqirsin. Bizani ham chaqirsin Allohim. Qilgan ibodatlarini husn qabul aylasin. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ey rahmat. Doimo vaqtimizga mana shunday duogo'y xolajonlarimiz, onajonlarimiz salomat bo'lsinlar, omon bo'lsinlar. Va mana shu xolajonlarimizni chiroyli so'zlariga, duolariga qo'shimcha qilgan holda ammajonlarimizni, ammajonlar nomidan Rahima mavzusini taklif qilamiz va Malohat yangamiz bilan birgalikda. Marhamat. Qoldirilgan mehmonlar, mezbonlar,
avvalambor mana shu xonadonni egasi bo'lmish qaynotamni rahimida bo'lmni ruhlari shod bo'lsin, xudolar haqiganmisin, joylari jannatdan bo'lsin. Mana shu yodgorjonni, xolbo'jonni qilgan insonlardan birga qabul qilsa boshladi. Onasini hajga yuboribdi, oraga yuboribdi, bundan katta hajga yuborish nasib qilsin. Qalishiga xudo baraka bersin, hammasi sog'-salomat bo'lsin. Opam katta hajga ham borishga nasib qilsin opamni. Bolalarni huzur halovatda ko'rsin, hamma bolasi sog' bo'lsin, qayerda yursa ham Alloh panohida asrasin hammasini. Hammasiga sog'lik tilayman, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar, xush kelibsizlar oyamni xonadoniga. Allohim oyamni borgan hajlarini qabul qilsin. Nima niyatda borib kelgan bo'lsalar Alloh dargohiga qabul qilsin, ballarini baxtlariga sog' bo'lsin, bizani ham baxtimizga sog' bo'lsin. Akamni qolgan umrlarini ballariga bergan bo'lsin, oyamga bergan bo'lsin. Sog'lik tinchlik tilayman, hammamiz sog' bo'laylik, yurtimiz tinch bo'lsin. Allohim bizaga ham nasib aylasin. So'z berganingiz uchun rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Albatta baxtimizga otamiz, onamiz salomat bo'lsin. O'tganlarni Alloh o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Ortda qolgan farzandlar, nabiralar duoda bardavom bo'lsin deb qolamiz. Onajon, yana bir karra sizni tabriklab qolamiz va bugun siz uchun atalgan mana shunday xursandchilik, shirinliklar qadolatchilarimiz tomonidan onajonimiz uchun tayyorlangan maxsus bezatilgan shirinliklarni marhamat, ajoyib musiqa sadolari ostida onajonimiz huzurlariga taklif etamiz. Marhamat. Shirinliklar muborak bo'lsin onajon. Bitta sanchqob chiqamiz obajon. Marhamat, shirinlikning eng mazali joyidan onajonimizga elinamiz. Umringiz, hayotingiz doimo har lahza, har daqiqa shirinliklar kabi mazali va totli bo'lishini tilakdoshimiz. Qarsiginglar bo'lsin, rahmat. Endi otalarimizdan ham eshitamiz, ha? Aytmoqchi bo'lganlari bordir. Opajon, kela qoling. Matlub opa, marhamat. Matlub opamizni ham aytmoqchi bo'lgan so'zlari onajonimizga atalgan. Marhamat. Qurbonim bo'lganingni unutmayman onajon seni. Kecha kunduz sinib tinchimay allalading uxlamay meni. Rahim nima ekan bilmasdim. Rahim berding dilingdan olib akamlarni ham tanimasdim. Murg'ak edim tanitding uni. Halol mehnat qilgin bolamdek aytganlaring bir yodimda, sog' bo'l deya boshimni silab allalading va sog'lik tilab. Ne-ne azoblarni boshdan o'tkazdim. Onajon, qarzimni o'zi olsam bas, vatan kutayapti biz yoshlarni ham, adashmay o'z yo'lim topa olsam bas. Assalomu alaykum, shirda yig'ilgan mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun onajonim haj umra safarlariga borib keldilar. Ilohim qilgan ibodatlar Alloh dargohida qabul bo'lsin. Sherga yig'ilib bizan quvonchimizga sherik bo'lganlar ham Ilohim onajonimdek haj umra safarlariga borish nasib qilsin. Ilohim hammamizni Alloh o'sha baytullohini tavof qilishga chaqirsin. Hammalaringizga rahmat. Onajonim umrlari uzoq bo'lsin. Bizan vaqtimizga sog' bo'lsin. Ilohim faqat yaxshi kunlarimizni ko'rib yurish nasib qilsin. Safardagi ukalarim ham, singillarim ham, kelinlarim, jiyanlarim hammasi sog'-salomat kelsin. Yorug' yuz bilan kelib uylariga, joylariga egalik qilish nasib qilsin. Ilohim, faqat ayam bizdan yaxshi kunlarimizni ko'rish nasib qilsin. Hammalaringizga rahmat. Ey rahmat. Onajonizni bitta bag'ringizga bosib qo'ying. Marhamat, qo'shni jonlar. O'zining chiroyli tabriklarini. Thank you.
Onajon bizni farzandlariga aytmoqchi bo'lgan niyatlaringiz, marhamat. Assalomu alaykum hamshiyalar. Mana bugun biz hamshiyamiz Manzura hamshiyamizning xonadonida o'tiribmiz. Mana umralarga safarlarga borib kelibdilar. Umra safarlari haj safarlari qabul bo'lsin. Ballari o'zsin, o'zsin, o'z-o'zidan ko'paysin. Yodgorjon umridan baraka topsin. Xolijon umridan baraka topsin. Matlubajon umridan baraka topsin. Mana shu uylarni, to'y anolarni huzurini ko'rsin. Mana mana shu ayasini hajlarga jo'natibdi. Bularni ham ballari mana shunday xizmatlar qilib, ayasini hajlarga jo'natsin. Umrlaridan baraka topsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, Alloh panohida bo'linglar. Assalomu alaykum, mana shu yerda yig'ilgan barcha azizlar. Hammamizga mana shunday chiroyli kunlar nasib qilsin. Manzura opamni ziyoratlari qabul bo'lsin. Mana shunday yaxshi joylarga yuborgan, Allohning dargohiga yuborgan to'rttala farzandlari ham farzandlardan mana shunday chiroyli kunlar ko'rsin. Manzura opam qiynalgan kunlarni o'rniga ular chiroyli, baxtli, saodatli, mazmunli umr kechirib farzandlarini huzur halovatlarini ko'rsinlar. Yodgorjon, Xolida, Matluba, Munojot, baraka topinglar. Sizlar ham mana shunday kunlarga yetib yuringlar. Rahmat. Sab Munojotjon. Ey rahmat, salomat bo'linglar. Omon bo'linglar deb qolamiz. O'zim nomidan xonadonimiz nomidan chiroyli tilaklarimiz, tabriklarimizni yana bir karra onajonimizga yo'llab qolamiz. Musofirda yurgan farzandlarimizni Alloh o'z panohida asrasin. Xususan mana shu sizga juda mehribon bo'lgan Xolida sinfdoshimizni tabriklar muborak bo'lsin. Agar ruxsat bersangiz, mana shu sinfdoshim yaxshi ko'rgan bir chiroyli she'rni o'qib, e'tiboringizga havola etsam. Albatta, bu dunyoda ta'kidlab o'tdiki, onamni borligi mana baxtim. Har qancha Allohga har duolarimda shukrona aytaman. Chunki mana hech narsadan qo'rqmayman, onam duo qilib turibdi. Va shu bilan birgalikda onajonimizga bugun hojilik maqomi nasib etdi. Onajon, hamisha farzandlaringiz doimo har lahza siz bilan faxrlanib yursin deb qolamiz. Boshim qo'yay bugun xoku poyingizga. Qalbim to'la mehr daryo soyingizga, mehribonim tanhoginam jonajonim, boringizga shukr ona boringizga. Neki bo'lsa hammasidan qimmatimsiz, pok iymonim yorug' yuzim himmatimsiz, dunyolardan topib olgan jannatimsiz, boringizga shukr ona boringizga. Farishtalar o'tib o'ngu so'lingizdan, ibrat olsin sizning hayot yo'lingizdan, aylanay men bolam degan tilingizdan, boringizga shukr ona boringizga. Baxtim o'zingiz, ne qilay men xumolarni, rostligim siz yuzi qursin ro'yolarni, allangizga alishmasman dunyolarni, boringizga shukr ona boringizga. Orqilaman qilgan hamma xatoyimdan, ko'nglingizga bergan nogoh jafoyimdan, umringizni so'ray qodir xudoyimdan, boringizga shukr ona boringizga. Qalbimdasiz doim mening jonimdasiz, qayda bo'lsam xayolimda yodimdasiz, baxtiyorman gar bo'lsangiz yonimdasiz, boringizga shukr ona boringizga. Hamisha onajon, biz farzandlar baxtiga salomat bo'ling. Bizni duo qilishdan, bizni baxtimizni, bizni xursandchilik lahzalarimizni ko'rishdan hech qachon charchamang deb qolamiz. Yana bir karra sinfdoshimizning mana shunday tashabbuslarini qabul qilasiz. Va ana endi onajon, hammadan barcha jigarlardan chiroyli so'zlar, tabriklarini tinglab qoldik. Agar ruxsat bersangiz, mana shu kelishingizga bizni tashkillashtirishimizga yaqindan ko'maklashgan endi qizingiz deymizmi, keliningiz deymizmi, Guljahon yangamizni ham taklif qilsak, chiroyli so'zlari, chiroyli niyatlari bilan birgalikda. Marhamat. O
Avvalambor, assalomu alaykum hammalaringizga. Shu yerga yig'ilganlar, chiroyli xonadonni chiroyli bezab turgan qo'ni-qo'shnilar, qarindoshlar. Bugun mana bizani onajonimiz umra safarlariga borib keldilar. Bundan keyin katta hajlarga borib kelishim nasib qilsin. Allohim, bizani ham farzandlarimiz, bizga ham umra safarlariga borib Allohimni tabarruk Ka'batullohlarni tavof etishlik bizga ham nasib ro'za aylasin. Onajon, umringiz uzoq bo'lsin. Kichkina umra haj safarlarini ko'ribsiz. Endi katta haj safarlariga borish ham nasib ro'za aylasin. Yaxshi kunlarimizda doim birga bo'ling. Yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Bizga yaxshi kunlaringizda charchamay xizmatingizni qilib yuraveraylik. Rahmat sizlarga ham. Sog' bo'linglar. Ey rahmat. Salomat bo'ling deb qolamiz. Bo'ldi, adashmasam, hammadan tabriklarni, tilaklarni eshitdik. Boydan bir buvijonisini atrofida parvona bo'lgan buvijonisini ko'zini oq qorlari shirintoyla berijonlardan ham eshitsak. Kimdan eshitamiz? Polvondan eshitamiz. İsminiz? Xudoyberdi. Xudoyberdijondan eshitamiz, marhamat. Bojon, sizni yaxshi ko'raman. Mana men yaxshi ko'raman sizni. Rahmat. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar deb qolamiz endi. So'zimiz yakunida mikrofon bilan olijon o'zingizga yuzlanamiz, sizning ham taassurotlaringiz va aytmoqchi bo'lganlaringizni tinglab qolamiz. Hammalarni umraga borishlar, Muhammad alayhi vasallamni tabrik anolarini olib keldim. Hammalaringiz o'sha Muhammad alayhi vasallamni qabrlaringizga, o'sha anolarga borishlaringizni nasib ro'zaylasin. Hammalarni Allohim chaqirsin. Hech qachon bizani yurtimiz emas ekan. Boshqacha yurt ekan. Shuna bordim, o'zgardim, nega kiyim kiymadi? Shuna o'tiribdi, hamma har yer uni uyi bormi, yo'qmi deysizlar. Uni pulga, narsaga, davlatga umuman qiziqmaydi. Faqatgina namoz, niyoz o'qishga. Hammalaringizni Alloh yetkazsin. Rabbina atanat hazanata Roshinana Allah akbar. Ey rahmat, salomat bo'ling deb qolamiz. Omon bo'ling. Mana shunday tashkilotchi opalarimizga va alohida Xolida sinfdoshimizga o'z tashakkurimizni izhor etib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda onajon. Mana shu koshonada to'ylar tomoshalari bo'laversin. Biz san'at ahlimizni shu tasvirchilarimiz bilan barchamiz birgalikda xizmatda kamarbasta bo'lmoqlikni Alloh nasib aylasin va musofirdagi barcha aka-ukalarimiz, opa-singillarimizni yaratgan Alloh o'z panohida asrasin deb qolamiz va Guljahon yangamizga ham alohida tashakkurimizni izhor etib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda didor ko'rishguncha. Rahmat.